namuna shu zahoti radioning quloqini buradi. Illo u juda qisqa lahzada dugonasining nima demoqchiligini bilib olgandi. Bizdan naq 5 yoshga kichik ekansiz, ukamiz qatori ekansiz demoqchi edi Dilafruz. Hozir esa bu gapning o'rni emas. Namuna unga o'zlarining yoshlari katta ekanligini bildirishni istamasdi. Mashina darvozadan ichkariga kirganidan keyin Sardorning og'zi ochilib qoldi. U umri bino bo'lib, bunaqa hashamatli uyni ko'rmagandi. Qalay zo'rmikan? Dedi unga namuna xushchaqchaqlik bilan. Sardor javob bermadi. Uning ko'zi imoratning naqshlarini tomosha qilish bilan band dedi. Bularga sira e'tibor bermang. Bular shunchaki matoh, shunchaki devor. Yuring, men sizga bog'ni ko'rsataman. Namuna uning qo'lidan ushladi. Sardorning a'zoi badani birdan jimirladi. U titradi, qizardi. Hayajon bosdi uni. Nega bunaqa qilib turibsiz? Yuring, deya sho'xlik bilan yigitni tortqiladi Namuna. Go'yo u erga tegmagan. Go'yo o'zi uchrashib yuradigan yigitga muomala qilayotganday edi. Uning qiliqlari Dilafruzni tashvishlantirdi. Bu qiz bir baloni boshlab qo'ymasaydi, deya ko'nglidan o'tkazdi. Hamda Sardorga, boring boring, bo'lmasa u sizni ko'tarib olib boradi, dedi. Suv havzasi, archalar, maysa bog, undan keyin tomorqa, ekinlar suvsizlikdan tolib qolgandi. Axir bog'bonning arazlab ketganiga bir haftadan oshgan edi. Bu muddat ichida ekinlar hech qursa bir marta suv ichishi lozim bo'lardi. Kun issiq, botiring esa kunda ichish kerak. Kunda hosil berish kerak. Hosili ko'p. Hosili bu yerga kelib ketuvchilardan ortadi. Birovlarga berib yuborish lozim yoki sotilish kerak. Maysa esa kunda 2 marta sug'orilmasa quriydi. Mana shularning hammasiga qarash kerak. Men hech narsani bilmayman. O'zi kelganimga 2 kun bo'ldi, dedi Namuna. Suvning qayerdan kelishini ko'rsatasizmi? So'radi ekinlardan ko'zini uzmay turgan Sardor. Uni hali hamon hayajon tark etmagan edi. Yigitning yuragi guppillab urardi. Chunki Namuna juda yaqiniga turib olgan. Sal bo'lmasa quchoqlab oladigan chog'i bor. Yo'q, ko'rsata olmayman. Chunki bilmayman. Undan keyin men bechora oqbilak oyimchaman. Hech baloga uquvim yo'q. Ammo bu qilig'imni tashlamoqchiman. Bugunoq tashlayman. Hozir ichkariga kirib kiyinib chiqaman da siz bilan birga ishlayman. Yo'q, shoshmang. Avval sizning qorningizni to'ydirishim kerak. Adam bir paytlar, agar usta ishlatsanglar, oldin qornini to'yg'azinglar degandi. Yuring. Bu safar Namuna uning qo'lini nafaqat ushladi, balki quchoqlab ham oldi. Ana shunda Sardor uning yurak urishini his etdi. Sardorning oyog'i yurar edi, biroq yurayotganini uning o'zi sezmas. Bechora rosa tamom bo'lgan edi. Endi, dedi ular havza adog'idagi bezatilgan stol yoniga borganlaridan keyin, men sizga uyni tanishtiraman. Har bitta xonani. Yo'q, dedi birdan Dilafruz. U sohiba bilan stol ustidagi narsalardan yeb o'tirishar va allaqachon Namunaning qiliqlarini muhokama qilib bo'lishgan edi. O'tir, oldiniga ulbul yeb olaylik. Nonushta ham qilmaganmiz. Qornimiz ochqab ketdi. Menimcha, Sardor ham hech nima yemagan bo'lsa kerak. Namuna tishini tishiga bosdi. Sardorning yonida biror nima deb qo'ymaslik uchun dugonasining aytganiga ko'ndi. Uning ustiga hozir sohiba ham Namunani yomon ko'rayotgan edi. Axir uning eri bor. Bunaqa ko'zga yaqin yigitlar bilan u gaplashsa yarashadi. Meni yonimga o'tirsin, dedi u jilmayib. Bu qizlar meni aniq bir narsa qilishadi. Qochish kerak. Menga 500 dollari kerak emas, deya ko'nglidan o'tkazdi Sardor. Yigit o'tirdi. Oldiniga ichkilik uzatildi unga. Yo'q. Men umrimda bunaqa narsalarni ushlab ham ko'rmaganman. Sardor yolg'on gapirdi. Chunki dadasi do'stlari bilan uylarida o'tirganida necha martalab shuning uchun do'konga borib kelgan. Shunday paytlar bo'lganki, dadasi to'rtta do'sti bilan 15 kilocha keladigan qo'yni bir kecha kunduzda yeb qo'yishgan. Shuning bilan birga mana shu zahru zaqqumdan naq bir qutisi ketgan.
biroq birortasiga ham jin urmagan. Bunisi juda ham yaxshi, dedi namuna. Men ham boshqa ichmayman. Qishloqlaringiz uzoqmi? So'radi shubhay sohiba sardordan. Axir u yigitni yoniga o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Endi emin erkin gaplashsa ham bo'ladi. Biroq bunga namuna aslo yo'l qo'ymasligini bilmas edi. Uzoq, avtobusda 6 soatcha yuriladi, javob berdi sardor. Lekin biz avtobusda yurmaymiz. Yengil mashinada, inamarkada 3 soatda bemalol yetib olsa bo'larkan. Uning o'zining mashinasi yo'q. Inamarka otasida ham yo'q. Otasining mashinasi Nexia. Shunga qaramasdan u g'odayib gapirdi. Dugonalariga suyanib gapirdi. Nima qilasam ularning qishlog'ida? Dedi insas qotgandi Lafruz. Balki yo'limiz tushib qolsa deyman-da. Sardorjon bilan qadrdon bo'lib qolsak, qishlog'ini ko'rsatishga olib borib qolar. Nima dedingiz? Deya sohiba sardorga yuzlandi. O'rtoq, dedi unga namuna. Menga fanta quyib yubor. Ikki dugonaning nigohlari to'qnashdi. Namuna ko'zini olaytirdi. Ularning bunday qiliqlarini Dilafruz ham sezdi. U idishidagini bir ko'tarishda oxirigacha ichdi-da, "Namuna, yur, senda gapim bor," dedi. Ular ichkariga kirishdi. "Nega bunaqa qilyapsan? Jinni pinni bo'ldingmi? Men seni juda yaxshi tushunaman. Ering bilan munosabatingda ham sening aybing yo'qligini bilaman. Ammo bunaqa hayajonlanib ketishingda, bunaqa ochiqcha harakatlaringda boshingga bir baloni orttirib olasan." Sohiba ham jinni bir pasta Amerikasini esidan chiqarib yubordi. U bilan ham gaplashib qo'yaman. Buning ustiga bola nihoyatda sodda ekan. Bechoraning yuragini yormalaring. Namunaning ko'zi yoshga to'ldi. Dilafruz uni quchdi. Yuzidan o'pib sochini siladi. O'rtoqjon, bugun ketamiz. Seni qoldira olmayman. Bir ikki kun o'tkazib, o'zingni bosib olib, ana undan keyin kelarsan. Unda ham birga kelamiz. Menga sening hayoting, tinchliging kerak. Boshqa hamma narsa bekor. Namuna ko'ndi. Xuddi shu mahal darvoza qo'ng'irog'i jiringladi. Ular bir-biriga qarab olishdi. Birov kelish kerakmidi? So'radi Dilafruz. Yo'q. Namuna shunday deb darvoza tomonga yurdi. Sohiba bu mahalda sardorga rosa tiqilgan. Yigit bechora esa o'zini tortar. Sal bo'lmasa o'rnidan turib ketayotgan edi. Namuna ular tomonga jahl bilan qaradi. Biroq lo'mmam demadi. Uning o'rniga Dilafruz gapirdi. Sohiba, kayfing oshib qolganmi deyman? Yo'q, oshmadi. Sardorchikka ichira olmayapman. Ichmasligini aytgandi-ku. Bas qilsang-chi tixirlik qilishni, dedi Dilafruz. Shundan keyin Sohiba sardorni o'z holiga qo'ydi. Namuna darvozani ochdi. Soqollari o'sgan 45-50 yoshlardagi odamni ko'rdi. Salom berdi. "Men," dedi kelgan odam. "Shu uyning bog'boni edim. Bir ikki narsalarim qolib ketgan ekan. Shunga kelgandim." "Juda yaxshi. Bu dala hovli bizniki," dedi ichidan xursand bo'lgan namuna. "Tolib sizning eringizmi?" "Ha." Kelgan odam yerga qaradi. "Kiring ichkariga. Oling narsalaringizni." Undan keyin yangi bog'bon olib kelgandik. Suvni qayoqdan yoqishni bilmayotgan edi. Eringiz uni ham ko'p saqlamaydi. 4 kunda haydab yuboradi. Yo'q, unaqa emas. Men o'zim borib topib keldim. Bilmadim. Lekin eringiz yaxshi odam emas. Amaki, sizga u nima qilgandi? Dedi namuna yig'lamoqdan beri bo'lib. Axir erining kimligini o'zi ham juda yaxshi biladi. Biroq uni boshqalarning og'zidan eshitish g'alati bo'lar ekan. Birinchi navbatda maoshimni bermagan. Ikkinchi navbatda odam qatoriga qo'shmagan. Tushundim. Hozir men hamma pullaringizni beraman. Qolgan gaplarni gapirmang. Keyin menga aytganlaringizni yangi bog'bonga aytmang. Iltimos. Endi kiring ichkariga. Namuna u o'tishi uchun yo'l bo'shatdi. So'ng uning ortidan yurdi. Ikki qadam tashlar tashlamas baqirdi. Sardorjon, ana muammo hal bo'ldi. Baxtimizga oldingi bog'bonimiz kelib qoldilar. Sardor o'rnidan turdi. Ichida yengil tortdi. Har tugul bir muddatga bo'lsa ham, mana bu juvonlardan narroqda bo'ladi.
nariroqda fikrlarini jamlab oladi. Eski bog'bon sardorga suvni qayerdan yoqib o'chirishni, maysani nima bilan o'rishni va ekinlarga qanday ishlov berishni o'rgatdi.